Xo'p do'stlar, Damas mashinamiz birinchisi 2014. Yurgani qancha dedingiz? 200 ming yurgan. 200 ming yurgan. Kraskasi yo'q, toza. Kraska yo'q, top toza. 19 ga 20 oq Damas. Mana hozir bir qator ko'rsatib o'tamizda, keyin ma'lumotlarni bera olamiz. 19 ga 20. 5-chi yilgi Damas. Qancha yurardi bu aka? 266 ming. 266 ming yurgan. 6200. 270. 7000 doğru mu? Ha. Neçe yılı bu nage? 16. 16. Motor hadoy mos yaxshi mage? Zo. Do'stlar, navbatdagimiz oq rangdagi 18-chi yilgi Damas. Xo'p. Eshiklarni elektronik qo'yganmisizlar? Xo'p, do'stlar, navbatdagimiz 22-chi yilgi oppoq Damas. Balonlari yaxshi holati. Millionlik chiqolpol. Xo'p, assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum deganlar. Mana inshaalloh Andijon mashina bozoriga yetib keldik. Damaslar sog'inib qolganlar bor. Inshaalloh mana bir chekadan ko'rsatamiz. Yangi, eski, eski, eski qilib pul yengillari har xilini olib ko'rsatamiz mana shu. O'g'illar ko'raverasizlar. Bir chekadan bizni qo'llab-quvvatlab, podpiska qilib, layklarni bosib, kommentariyani aka bosing deganlardan Alloh rozi bo'lsin, sog' bo'lasizlar. Sizlar uchun biz xizmatda gruppalarga tarqatib, videolar Damas izlayotganlarga tarqatib, podpiska qilib turasizlar. O'tkizgan vaqtingizga rozi bo'linglar. Videoni boshladik unda. Xo'p, do'stlar, Damas mashinamiz birinchisi 2014. Yurgani qancha dedingiz? 200 ming yurgan. 200 ming yurgan. Kraskasi yo'q, toza. Kraska yo'q, top toza. Motor hadoy moslari? Tanig umuman. Tovush yo'q. Pulini necha pul aytyapsiz? Pulini 6200 deb beraman. Orqa pollarida yorug'i ham yo'q, eshiklarda ham yorug'lari. Hozir ko'rsatamiz. 6200 kamaytirib berib yuborasiz. Variant tartir bormi yo'q? Faqat naqd pul. Naqdcha. 14 aka. Nomerni aytingda. 90li. 382 27 22. Do'stlar, o'zbekiston vaqtni e'tiborga olib qo'yasizlar, men bitta mashinani ko'rsatib qo'yaman. 11 ni qo'ydik. Ma'lumotni berdik, mana pol holatlari ham umuman yorug' joyi yo'q, top toza deb aytilyapti. Ichki holatlarini ham bir qator ko'rsatamiz. Linoleum chuqur polik bo'lgan. Mana o'g'lar ko'raverasizlar. Oldilarini ham bir qator ko'rsatib qo'yamiz. Linoleum chuqur polik hamma yo'g'i bo'lgan, yurgani 190 9000 ko'rsatyapti tablosi. Faqat narx pulga aytib o'tdi, narxini 6200 dedim, adashmasam. Narx pulga tushib beramiz deyapti. Yo'qsa aloqaga chiqib ko'rasizlar mana. 19 ga 20 oq Damas. Mana hozir bir qator ko'rsatib o'tamizda, keyin ma'lumotlarni bera olamiz. 19 ga 20. Mana pol holatlari. Chip qancha yurgan bu? 184. Kraska bormi? Kraskasi bormi hozirgi? Top toza. Nechta pul so'rayapsiz? 6.5. Aytilyapti, kami bor. Variant barterchi. Rahmatli aytdik, yilini aytdik, yurganini aytdik. Kecha mazasi yo'qroq o'xshayapti. Nomerini qo'ymay ketaveramiz. Sabab. Bu ham sizdanmi? Bunisi necha yil aka? 20. Kraska top tozami bunda ham? Necha foiz? 15-20% bor. Linoleum chuqur polik, marmar yog'lari qilingan. Puli necha pul aytasiz buni? 6.5 aka buni ham buni. 2.5. Buni banki bormi, tog'a buni? Pulini beri bankda yop borsa bo'ladi, tog'a. 2.600 ming. 2.600 berib, qo'yamiz. Nomer. Yop qolar. Hozirgi nomeringizni qo'yib qo'yaymi? Tayyor bank bolalar kerak bo'lib qolsa chiqsin. 99'lik 522 0029. Gazi bora bunu ya, bunu ya. Sonrasıyla alaka gelmene. Nomer daha bağırdı geldi. Hop, devam etmemiz. Siz Damla gel mi? Sizden. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. 15. yılgi Damas.
Kaç yürü vardı bu hake? 266 bin. 266 bin yürgen. 6200 çekeyim. Bak kiraskası var mı bunu? Kepelayda var. Kepelayda var. Bugün önce top tozu. Motor hadi oy muslar için. 6200 kilometre biraz nahpulge. Nahpulge. Beryan, Berter degen nesil var mı? Berter var, nesil yok. Berter var. Biz bir işte maşınız bulu oradı. Bulu oradı. Hop, numarınızı verin ki maşına görsettik. 90'lı. 529, 57-60. 90'lık 529, 57-60 diye gayet ve teyatlıyını oynayayım. Çıxol. Allah'a emanet olun. 2015 yılı. Eşiler çünkü bugün again 266.000 görsatı yaptı tabi. Yoksa bana Allah'a geçip orası lakiki. Top doğum etmemiz bu sizden mi bu haki? Sizden mi yok? Köreyesi mi sizden? Yok yok bizden. Lilo'm çıxolim, Lilo'lim Nilo'lim çıxol polik tellere meylem yakala yaptı sığdı. 277.000 doğru mu? Ha. Neçe yılı bu nage? 16. 16. Motor hadi oy mus yaxşı mı ki? Yok. Biraz geçi. Biraz geçi öyle bir edip ha. Neçe bu soru yapsın? 5800 de yaptı. 5800 işitirge bozu gemetir biraz. Evet. Bariyat barter var mı? Yok. Barter yok bu. Bariyat tam yok soptu. Ne pul verirsen arza rakılı verin. Ben ki veri oranız. Numarınızı yani. Verin ki? 94'lü, 101, 22-55. Gözleri var ha? Var. Kiraski bir yerde, bir yerde var diyordu. Balon halatları hem, yakışırken. Haçtı yenge balon kop koyuptu, malo üçlük svetti. Neçi dediğin yılını? 16. 16. yıl girmedi. Yoksa çıkıyor dostlar alıp hake. Dostlar. Dostlar, nabetteyimiz. Ok rengi, 18. yılı. Demez. Hop. Yeşillerde bu elektronik koyuyor musun? Oyna başlar. Kötü arada. Yine olayım. Çikollar var. Bertel Ako koyup. Kaç yürü vardı bu? 219 bin görsatı yaptı. Atalı olay diyeyim. Kör orasılar. Kiraske var mı bunda? Maşet de var ki. Maşet de var. Koyan cahaya top tozu. Ben orkada işte. Lik topçası var ki. Ha meğer dedin. Kalon kala kop koyupsuz. Gözleri var. Motor hadi oy. Mosta ne mi ki? Ben de var ki. Aman yok. Körüş var orada, beyim ol o. Pulu neç pul eti yaptı? 6,5. 6,5, nah pulu gemetir biriz. Hacı çepçi ot veren mi? Variant Bertil'le bom. Yok, nah bom hacı. Fakat nah pulu gidiyor, kançılıyım. Hı. Namizde. Lüboyu da hakim et bir tora. Bir tora da. Nomriz birinci. Fakat nomu göt güzü oluş ya hacı. Bula orada. 93'lü. Hı. 100 kredi 90 etti hacı. Hop, biz bir üstüne vakti net bor yolasılar. Moşinanın kayırdı, nümesi bor ayıtı bütük. Motor hadi oy, hamı yok onu. Yaxşı deb aytib o'tyapti, o'zlari men yurgan mashina ekan. Nomerni qo'ydik, kichik orasida 18 dedi zayilim. 18-yilgi oq Damas'imizdan mana. Xo'p do'stlar, navbatdagimiz 22-yilgi oppoq Damas. Balonlari yaxshi holati. Millionlik chiqol polik barmar. Yurgani 97 ming mi? 97 ming yurgan. Kiraska bormi bunda? Top toza. Katalog holatlari. Motor hadi oy mos nima deyapti? Yaxshi. Nechun so'rayapsiz bunga? 7,5 ming so'rayapmiz, o'tib beramiz. 7500 dollar aytilyapti. Naqd puliga kamaytirib berasiz. Variant barter bormi yo'q? Bor variant. Variantlar bor. Nechun pul bo'lsin? 4000 pul bo'lsin. 4000 pul bo'lsa kelishib olasizlar. Bankdan qimmat olib ketmaydi. Yo'q, kelishiladi. Nomeringizni beringchi. 97-lik. 97-lik. 345 10-0-0 Gazları var ha? Top tozu. 2022 dedi ha? 22. yılgi. Bana dostlar, kol holatları yem. Tanrıga ki. Zor. Yoksa çikolatlar. Bazarız birisinde ki. Doğum yetemiz. Her zaman rağdan sonra geldiler ki 2009 eken bana 2009 ok demez. Hop bunu size mi 2009 ha? Eken onu ten yatıp durup numarızı koparmamız haki. Bunu yürgeni kaçı? 600 mi? 664 Kürsatı yaptı. Lilo'nun çikol polik bar. Var, yo, yo, var. Gazları var haki. Gaz balon var. Motor hadi oy muslar yakışı mı? Yakışı zor haki.
Hop, 2009 yılki birincimiz, malumatı bildik. Bunchi, bu kanaka ki, motor hadoo, moslar. Ya, yaxshi. Yaxshi. Kiraskasi bunu. Kiraskalar qayerlarda bo'ladi bu? Kiraska bir qator bo'lgan. Ah, siz bo'lgan. Bunisi. Bu yerda bu yerda. Bu yerda bor. Ikkita 2009 do'stlar. Buni ham hozir gazi bor. Buni yurgani qancha edagi? 900 qancha? 900 qancha ya. Motor hadoo bo'lsa yaxshi bunda. Bunga necha pul aytasiz? 3800 kamaytirib berasiz naq pulga. Bunisigachi? 4000 deyapsiz akaman. 4000 deyasizlar, kamaytirib berasizlar sizlarga. Variant barterlar bormi? Banonlar yangi bo'lgan. Variantlari, barterlari bormi? Yo'q, yo'q, aka. Faqat naq pulga. 2009 ga nomer aytingiz. Yangi bo'lganimiz uchun nimasini boshqa narsa olamiz bunga. Bo'ldi. Nomer aytvaring 2009 ga. 88li 419 2021. Xo'p, O'zbekiston xalqini. Ha. Bungacha bunga aka nomerni aytib qo'ying. 99li. 99. 5305. 5305. Ya'ni 4 ta 9 deb qo'ymadingiz. 5305. Xo'p, bunimizni birinchisini nomerini alohida qo'ydik. Bu akamizgini ham nomerini alohida qo'ydik. 3800 aytdingiz aka. 3800 variant barteri bormi bunaga? Faqat naqam. Naqqa chiroyli qilib tushib bering ya undanga. Gap yo'q, bozoringlar bersin. Xo'p, davom etamiz. Qani tezda tezda yengil yengil. Yili qanaqa buni aka? 10. 2010 dan mana. So'raganlar bor edi, kerak bo'lib qolsa lili olib chiqib qo'ylik, barmar yurgani. Yurgani o'zinikimi? Ya, bu yerdamiz 299. Kraska bormi bunda? Orqa kapotdi. 475 08 21 yozaver. Hozir hozir. Orqasida bor xolos. Motor hadoy mo'schi. Motor hadoy karobka bor. Mo'stajin de ovoz bor. Nech pul so'rayapsizlar? 43. Kami bormi? Variant barterchi. Yo'q, biz moshinaga berishimiz kerak. Naqqa. To'rt pasiga berib yuborasizlar. Kelish ko'rsanglar. To'g'riga berib yuboramiz, aka, to'g'riga. Gap yo'q, nomeringizni bering. 91li 290 34. 91li 234 290 34. 2009 dedik, ha? 2010. Ha, 2010 gazlari bor. Gazi bor, benzinga. Gaz benzinga yuradi mana 2010. To'g'ri dicha boshlanma aylanib qolyapti. 2010. Yo'qsa chiqib olasizlar, naq pulga. To'g'riga berib yuboramiz, deyapti. Bozoringiz bersin aka. Yili 10 dan keyin yili 11 ga navbat. Dilon deb chiqol polik bor. Yugani 419 so'rim hoj aka. Hoj aka, kraskasi necha foiz buni? Kraska yo'q. Top toza. Kraska qilinmagan. Motor hadoy moslari yaxshimi? Zakonli, dovosh pov yo'q. Dehqonchilikmi? Dehqonchilik, uydagi mashinani olib chiqib sotyapman. Nech pul aytyapsiz endi bunga? 5 kami bor deyapman. 5 naq pulga kamaytirib berasiz. Ha, hozir 44, 44 yarim, 45 ham qildi bemaqim. Ustiga qo'ssa berib yuborasiz. Ustiga qo'ssa beraman. Variant barter degan narsalar? Barter, matter, matter degan narsalar. Naq pulga. Naq pulga. Nomeringizni aytyapsiz bu. 94lik. Aha. 334, 4664. Ha, bozoringiz bersin. Alloh umr bersin sizga. O'zbekiston vaqtini e'tiborga olasizlar. Yoshi katta. Hoji akamizni gazlari bor, mashina top toza, 2011 dedi adashmasam. Yo'qsa aloqaga chiqib olasizlar mana bu. 2011 Damas. Buni be olma qildik, reklama qildik. 2009. Qachon qildinglar? Endi hozir hozir Mahmud janamiz. Bo'ldi, men ham qo'shib yuboraman. Ketdi u aka. Buni necha pul aytdi? 2009. 3700 dollar kami bor ozgina. Naq puliga kamaytirib berib yuboramiz. Naq pulga, naq puliga ozgina kamaytirib beraman. Motor hadoy muzlari yaxshimi buni? Yaxshi. Yurgani qancha? 900 ko'rsatyapti-ku? 900, 800. Bilmayman, 800 ko'rsatyapti ekan. Mashina yo'q bu. Gazlari bor, ha? Gaz bor, ham yo'g'i bor. Nimachi? Mos motor, karobka. Mosda ozgina hilol bor. Kraskasichi? Kraska chaqqachukka kraskasi bor. Variant barteri bormi buni yo faqat naq pulga? Naq pulga bankga berishimiz mumkin. Aytingiz nomeri bo'lsa 93li 411 0042. Xo'p, O'zbekiston vaqti e'tiborga olasizlar og'alar. Ichki holatlari mana. 2000 necha dedik aka? 2009. 800 yurgan ekan, 800 ko'rsatyapti. Gaz pas yo'q-yo'qlari bor ekan. Mana pol holatlari. Yo'qsa chiqib olasizlar aloqaga. Xo'z navbatdagi maloshniyimiz
Farmay. Yili nechi buni aka? 2008. 2008-yilgi Damas. Kraska bormi bunda? Oldi kapalak va orqa burchakda bor. Oldi kapalak, orqa burchakda bor. Motor xadovoy moslarichi? Moslar yana bor. Yurganchi? 980 000. 980 000 yurgan. Pulni nechi so'rayapsiz? 3900 kamaytirib berasiz, naq pulga kamaytirib berasiz. Variant barterchi. Yo'q, variant. Faqat naq pulga. Nomer zatinchi? 99lik. 482. 2478. Gazlari bor aka? Bor. Mashinani qanday nimasi borligini aytib o'tdik. Yo'qsa aloqaga chiqib ko'rasizlar mana do'stlar. Maloshni 2009 dedingiz-a? 2009. 2008. Ha, 2008. Endi olimchi qo'l pulinglar bor. 800 ko'rsatyapti tablo. Bozoringiz bersin aka. Chiqib ko'rasizlar mana. Agar orqasi ochilsa, orqasini ham ko'rsatib ko'ramiz mana. Orqani ochib qo'ysangiz shamol aylanib turadi aka. Ana do'stlar, pol holatlari. Chiqib ko'rasizlar yo'qsa. Biz yana bitta oq turibdi-ku. Yili nechi buni? 2002. Allah desin. 2002. Endi olim chiqol poligi bor. Qancha yurgani bormi buni? Yurgani bor aka. Oldida yana bittasi ham bo'lar ekan. 854 000 ko'rsatyapti. Kraskasiz bo'lgan. Kraska qanday bo'lgan? Motor xadovoy moslari yaxshimi? Mosta jinni ovoz bor, motorlar zo'r. Karoska. Kim so'rayapsiz? 3000 dan o'tib beramiz, deyapsiz. 3000 kamay bo'lmi? Variant barter. Bankga bera olamiz yetmaganiga. Nomeringizni beringchi. 94 lik. 433 32 34. Hop, 2002. Riboy dokument bita olaram. Bera olasizmi generalni ham? Bera olaramiz. Hop, mana 2002-yilgi. Hop, mana nomerlarni ham badarga qilib o'raman, deyapti akamiz. Mana bu tarafdan ko'rinish holati. Nah pulga, nech pulga bermadingiz? Bo'ldimi bermaganingiz? 2.5 ga bermadim, unga dadil yopishmaganligi uchun. 2.5 ga dadil yopishsa berib yuborasizmi? Ha? Mana men 2.5 ga. Rostmi, yolg'onmi? Oho! Ishlaydimi? Qanday shundaylar ishlaydimi? Ishlaydi. Ishlamaydigan narsangiz bo'lmasa kerak, xudo xolasa. Yaxshi, bozoringizni bersin. Oni ochib ko'ring, sen shabadalab turasiz. 17-yilgi navbatdagi oq rangdagi Damasimiz. Eshiklar shunga bo'lgan, ledonim chiqol polik. Magnetofon 276 ko'rsatyapti aka. Kraska bormi bunda? Kraska yo'q aka. Kraskasi yo'q, top toza. Motor xadovoy mosti nima gap? Hamma yo'q, zo'r deb aytib o'tishyapti. Ko'rib ola orasidan tekshirib, bemalol. Ana holatlari ham chotki. Orqa pollari mana. Holati yaxshi. Gazlari ham bor deb aytib o'tishyapti. Nechmi so'rayapsiz aka bunga? 6200 deyapman, 6 ga bo'lsa. Sterga beraman. 58 so'rayapsiz. Bermayapsiz. Yo'q. Variant barterchi. Bank. Xo'p, nomeringizni ayting. 90li 143 1361. Tekshirish bo'laveradi mashina. Ha, tekshirib olaman. Top toza. Motor xato hech qanaqa ishi yo'q, balonlar yangi. Ichkari 4 kishi bor. Uni ko'rsatib qo'yasiz. Yo'qsa chiqib qo'yasizlar aloqaga do'stlar. Xo'p, akajon, navbatdagimiz 18-yilgi oq Damas. Ko'ra olasizlar mana. 2018. Oppoqdan so'raganlarga. Qancha yurardi bu? 183 000 yurdi. Kraskachi? Kraska mana shu cho'pirda eshigida petno bor. Qolgan joylari yaxshi. Qolgan joylari toza mana nima kapalari to'pga bo'lgan. Motor xadovoy mos. Zo'r. Javob. Gazi bor. Gazi bor. Nechta so'rayapsiz? 6300 deyapmiz, ozgina kam bor. 6300 aytilyapti. Shtirga kamaytirib berasiz. Kamaytirib beramiz. Xo'p, aka, variant barterlar bormi bunda? Bank variant barter qila olamiz. Kelishilaveradi. Kelishilaveramiz. Nomeringizni beringchi. 33lik 112 74 74. Xo'p, bir qator mashinalarni ko'rsatib qo'yamiz. Ilonim chiqol polik bar 183 000 ko'rsatyapti. Mana holatlari. Hozir bir qator orqani ham ko'rsatib qo'yamiz. Eshiklar shunga bo'lgan. Ha, eshiklar shunga ekan. Eshiklar shunga ekan, mana bilinyapti-ku o'zi. 13 balon. 13 yumshoq balon deb aytib o'tyapti akamiz.
orta holatlari ko'raverasizlarmi? Pol qismlari mana. Xo'p, necha qavat shuncha bo'lganmi polam? Yo'q, polga prostanaga qilingan, prostanaga yopishtirilmagan. Hamon qarang, 1 2 3 qavatda endi hisobda. Dehqoncha. Nomeringizni qo'ydik-a? Nomerni qo'ydik. Yo'qsa aloqaga chiqib olasizlar deslar mana. Damas 18-yilgisi.